Rossiyada arzon o'yin smartfoni Infinix GT10 Pro sotuvlari boshlandi. Rossiyada birinchi Infinix o'yin smartfoni GT10 Pro sotuvi boshlandi. Yangi mahsulot Cyberpunk dizayni, Android 13 asosidagi o'yinlar uchun optimallashtirilgan prosheyvka va kuchli apparat asosiga ega. Infinix GT10 Pro gamerlar uchun maxsus yaratilgan bo'lib, bu uning tashqi ko'rinishida aks etadi. Kompaniya dizaynerlari Cyberpunk estetikasi va Moina uslubidan ilhomlangan. Yorqinlikni shaxsiylashtirish qobiliyatiga ega LED ko'rsatkichlari smartfon korpusiga o'rnatilgan. Qurilma qorong'i va yorug'lik versiyalarida mavjud. Bunday holda ikkinchi variant Fotokromik ikki rangli orqa paneldan foydalanadi. Infinix GT10 Pro unumdorligi 6 nanometrli texnologiyadan foydalangan holda ishlab chiqarilgan va 3 GHz-li chastotada ishlaydigan MediaTek Dimensity 8055i protsessordan quvvatlanadi. Smartfon Full HD+ piksellar soniga ega, 120 Hz yangilanish tezligi va 10 bitli AMOLED ekran bilan jihozlangan bo'lib, bu juda silliq tasvirlarni ta'minlaydi. Bundan tashqari, foydalanuvchilarning ko'zlarini ortiqcha nurlanishdan himoya qiladigan 1920 Hz chastotali PMW modulyatsiyasini ham ta'kidlash kerak. GT seriyasi smartfonlari Android 13 asosidagi moslashtirilgan XOS foydalanuvchi interfeysini taklif qiladi. Tizim sizga bildirishnomalarni sozlash va talab qilinadigan o'yinlar uchun ishlashni optimallashtirish imkonini beradi. Bundan tashqari, maxsus 4D tebranish texnologiyasi o'yindagi har bir harakatni aniq takrorlaydi. Stereo karnaylar ajoyib ovoz joylashuvini ta'minlaydi. Infinix shuningdek PUBG, MLBB, Free Fire va Standoff 2 kabi mashhur mobil o'yinlar ishlab chiqaruvchilari bilan hamkorlik qildi. Shuning uchun bu o'yinlar GT10 Pro da kadrlar tezligini oshirishdan foydalanishi mumkin. 5000 mAh soat quvvatga ega akkumulyator 45 Watt tez zaryadlashni qo'llab-quvvatlaydi. Bu sizga 30 daqiqada 70% gacha zaryadlash imkonini beradi. Ayniqsa gamerlar uchun batareyani chetlab o'tib, protsessorni to'g'ridan-to'g'ri quvvatlantirishingiz uchun aylanib o'tish orqali zaryadlash funksiyasi taqdim etilgan. Bu uning ishlash muddatini uzaytiradi. O'yinbop Infinix GT10 Pro Rossiyada 8256 GB'lik versiyada 27990 rubllik aksiya narxida taklif etildi. Aksiyalar tugagach smartfonning narxi 32990 rublni tashkil qiladi. Shu bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring va videoni do'stlaringizga ham ulashing. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.